Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve la akibatu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed. As-sadiqil va'dil amin. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum ve rahmatullahi ve barakatuhu. Allah Azze ve Celle bu sayyid al-ayam gününü barçamızı barakatlı kıyam olsun. Özünün yüde cemlenişimizi mağfiretli bir cemlenişlerden kısın. İştip o'rganayotgan ilmlarga amal qilib, hayotda tatbiq qilishlikka hammamizga muvaffaqiyatni bergan bo'lsin. Islomda farzand tarbiyasi deb nomlanadigan darsimizni bugun 28-si. Biz ijtimoiy tarbiya degan bobga kelgan edik. O'tgan darsimizda mana shu mavzuni boshladik, bugun inshaalloh davom etamiz. Farzandini ijtimoiy tarbiyasi bilan shug'ullanayotgan ota yoki murabbiy birinchi navbatda qalbiga farzandini yoki tarbiya qilayotgan shogirdini qalbiga taqvo degan urg'uni ekishlik kerak. Chunki farzand Allohdan qo'rqish degan sifat qalbida bo'lsa, taqvo degan sifat bo'lsa, Alloh taoloning hududlarida, hadlarida to'xtaydi. Man qilingan, mumkin bo'lmagan ishlarda qilmaydi. Binobarin odamlarda orasida bo'layotgan muomalalarida bir mushkulalarga duch kelmaydi. O'zi ham baxtli bo'ladi, boshqalarni ham baxtli qiladi. Astad billah Allahul ladzi khalaqa sab'a samawati wa minal ardi mithlahun yatanazzalu al-amru baynahunna lit'alamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma. Alloh 7 osmonni va yerdan ham o'shalarning mislini yaratgan zotdir. Allohning amri farmoni ularning o'rtasiga nozil bo'lib tarqalib turur. Toki sizlar Allohning barcha narsaga qodir ekanligini va Alloh barcha narsani o'z bilimi bilan ihota qilib olganligini bilishlaringiz uchun. Agar farzandga Alloh har bitta narsani ko'rib, bilib, ihota qilib turadi ilmi bilan, kuzatib ko'rib turadi degan shuurni joyla olasiz, hech kim ko'rmagan joyda ham gunoh qilmaydi. Faqat sizdan qo'rqib yoki odamlardan qo'rqib, gunohlardan tiyilayotgan bo'lsa, hech kim ko'rmaganda shu gunohni qilaveradi. Ammo agar Allohdan qo'rqib qilmayotgan bo'lsa, bu farzanddan xotirjam bo'lasiz, hech kim ko'rmagan joyda ham gunohdan o'zini tiyadi. Mana qarang-da, birovni do'konida bir savdogarsiz deb faraz qiling. Birovni do'konida bir savdogar bo'lib turgan odam biladi, xo'jayin qayergadir kamera o'rnatib qo'ygan. Biladi shuni. U har bitta qadamini o'ylab bosadi, har bitta qilgan ishini o'ylab qiladi. Chunki yozyapti deydi. Endi yana bitta do'kondagi ishchi ana shu kamera borligini bilmaydi. U xolaganini qiladi. Misol shundayki, Alloh meni har bitta holatda ko'rib turadi degan farzand o'zini nihoyatda ehtiyot qiladi, Allohdan qo'rqadi, gunohdan tiyiladi. Demak, ijtimoiy tarbiyada farzandlarga o'rgatishimiz kerak bo'lgan birinchi narsa, bolam Allohdan qo'rqqin. Alloh seni har bitta joyda ko'rib turadi. Alloh man qilgan ishlarga yaqin yurmagin. Demak, taqvoni joylashligimiz kerak. Ijtimoiy tarbiyada o'rgatishimiz kerak bo'lgan ikkinchi narsa bu iymoniy birodarlik. Iymoniy, islomiy birodarlik nima ekanligini farzandlarimizga o'rgatishligimiz kerak. Aytamiz-ku, bu akang, qattiq gapirma, seni jigaring bu yoki bu seni singling, bunga yaxshi gapirishing kerak deb turib kichkinaligidan o'zini aka-ukalariga, opa-singillariga shafqatli bo'lishlikni o'rgatamiz. Ammo ko'chadagilarga nisbatan mana shu narsa bo'lmaydi. Faqat o'zimizni oilamiz bilan cheklanganmiz. Shuning uchun farzandlar faqat bir-biriga mehribon, tashqariga kelganda esa unchalik emas. Yer yuzida yashayotgan odamlarning 4dan 1 musulmon. 25% yer aholisi musulmon. Lekin mana shu musulmonlarni bir-biri bilan qilayotgan muomalasi islom talab qilgan iymoniy birodarlik asosida emas. Iymoniy birodarlik nima edi? Har bitta musulmonni o'zingni akang yoki ukangdek his qilishing. Har bitta musulmonga nisbatan akangga yoki ukangga bo'lgan qalbingda shafqatni bo'lishligi edi. Agar birodaringni iymon ustidagi musulmon birodaringni akang yoki ukangdek ko'rsang, uni g'ibat qilmaysan.
obro'yiga so'z yetkazmaysan, molini yemaysan, xorlamaysan, aziyat bermaysan. Aking ukinga shunday qilmaysan-da, to'g'rimi? Endi boshqalarda ham o'zini birodari deb his qilgan odam mana shu ishlarni qilmasligi kerak bo'ladi. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu bayna akhawaykum wattaqulloha la'allakum turhamun. Alloh taolo Hujurot surasida shunday marhamat qiladi. Mu'minlar hech shak shubhasiz og'a inidirlar. Bas sizlar ikki og'a iningizning o'rtasini o'nglab qo'yinglar. Allohdan qo'rqinglar, shoyat uzot tomonidan bo'ladigan rahmat kelsangizlar. Fa aslihu bayna akhawaykum. Demak, ikkita birodarning o'rtasini isloq qilib qo'yinglar deganda, ikkita birodar ham urushib qolishi mumkin ekan. Arazlashib qolishi mumkin ekan. Insonda akuk ham arazlashadi-yu bir-biridan. Ana shu paytda o'rtasini isloq qilib qo'yinglar deb Alloh taolo buyuryapti. Taqvo qilaylik, shoyat shunda Allohning rahmati bizga bo'ladigan bo'lsa. Musulmonlarning o'rtasidagi iymoniy birodarlik, bu aloqa doimiy va abadiydir. Tirikligida borib, yaxshi yomon kunida yonida turib yordamchi bo'lasiz. Muammolarni hal qilishida ko'makchi bo'lasiz. O'lib ketgandan keyinchi? Yana aloqa uzilgani yo'q. Robbana atina fid dunya hasana. Parvardigor bizlarga dunyoda hasanot bergin, oxiratda ham hasanot bergin va o'zingni azobingdan saqlagin deganingizda biz deganda o'tib ketgan birodaringiz ham bo'ladi shular ichi. Duoni qiling. Robbana g'fir lana va li ikhwanina allazina sabaquna. Parvardigor biz gunohimizni mag'firat qilgin va bizdan burun iymon bilan o'tganlarni ham mag'firat qilgin. Sizdan burun necha ming yillardan beri qancha musulmon o'tgan bo'lsa, hammasini haqqiga duo qilyapsiz. Qilmaganimiz bir kunda bir mahal qilamiz-a shu duoni. Qilmaganimiz. Har bittamiz avval o'tgan iymon bilan o'tgan kishilarni eslayapmiz. Demak, iymoniy birodarlik bu tirikligida ham bo'ladigan aloqa emas. Siz o'tib ketganingizdan ham, siz bilan biz o'tib ketganimizdan keyin ham orqamizda qolgan musulmonlar xuddi shu duoni qiladi. Demak, bu aloqa uzilmaydi. Iymoniy aloqa, iymoniy birodarlikda ham boshqa bir aloqa bo'lmaydi. Bunday bir afzal aloqa. Mana shu narsani bolalarni qalbiga singdirishlik kerak bo'ladi. Innamal mu'minuna ikhwa. Albatta mu'minlar aka uka, do'sti birodardirlar. Falon yurtdagi musulmonlar aka uka demadi. Falon millatdagi musulmonlar aka uka demadi. Umuman hamma musulmonlarni aka uka dedi. Qaysi zamon, qaysi makon, qayerda yashashligidan qat'iy nazar. Endi bu bizi birodarimiz bo'ladi deb turib, xos bir tor doira vakillarini yana o'zingizga birodar deb bilib, boshqalarga nisbatan sovuqroq muomala qilayotgan paytingizda siz yaxshi ish qilmayapsiz. Ya'ni sizni domlangizni shagit emasdi ular. Bo'ldi ular, demak, boshqa odamlar. Yoki sizni jamoatingizni a'zosi emasdi, ularga boshqacharoq, o'zingizlarga boshqacharoq. Ular deyaptimi? Alloh taolo hamma mu'minlar aka-uka deyapti. Ha bizda bitta shaharda bo'lib olganmiz kerak bo'lsa. Ona domlan shagirdlari, mana domlan shagirdlari, ona jamoat odamlari, mana jamoat odamlari. Ko'zimizni katta ochaylik. Alloh taolo mu'minlar aka-uka deganda mutloq aytdi. La ilaha illalloh dedimi? Musulmonmi? Seni akang ukangdek bo'lish kerak. Astag'fir billah. وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا. Va barchangiz, dedi Alloh taolo, Allohning arqoniga, Qur'onga bog'laningiz va bo'linmangiz. Boyagi biz aytayotgan narsa musulmonlarni bo'layapti. Ya'ni hammasi Qur'onda, hadisda da'vo qiladi, lekin bo'laveradi. Qur'on aytayapti, bizga Qur'onda mahkam ushla, bo'linma. Hamda Allohning sizlarga bergan ne'matini eslang. Bir-biringizga dushman bo'lgan paytlaringizda dillaringizni oshno qilib qo'ydi-yu, sizlar uning ne'mati sabab birodarlarga aylandinglar. Islomiy iymoniy birodarlikni bolalarning qalbiga joylashlik kerak. Bolam,
Mana shu la ilaha illalloh Muhammad Rasululloh degan ki odam seni xuddi akang ukangdaqa senga yaqin odam. Ularga qalbingda rahim shafqat bo'lsin. Shunda Alloh seni rahmatiga oladi. Iymoniy birodarlik haqidagi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning mana hadislaridan bir qancha namunalar. Al-muslimu ahul muslim. La yazlimuhu ve la yuslimuhu ve la yuhziluhu ve la yahqiruhu. Rasulullah aytadilar sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman Müslümanın birodaridir. Unga zulm qilmaydi, uni tashlab qo'ymaydi, uni xorlamaydi, uni taqrirlamaydi. Diqqat. Müslüman özünün Müslüman birodarini taqrirlashi yetarli gunoh. Birodaringizni xorlayapsizmi? Siz uchun gunoh yetarli emas. Har bir musulmon boshqa musulmon uchun haromdir. Qoni harom, moli harom, obro'yi harom. G'ibat bo'lmagan majlisimiz yo'q desam mubolag'a bo'lmaydi. Biron bir musulmonda g'ibat qilmagan majlisimiz yo'q desam mubolag'a bo'lmaydi. Biz hali bu eshitib qo'yishni osonda bu hadislardachi. Lekin amal qilib hayotda tatbiq qilishlik haqiqiy qahramonlik bo'lib qolgan hozirgi zamonda. Uning qoni, moli va obro'yi. At-taqva hahuna deb payg'ambarimiz o'zini muborak ko'ksiga ishora qildilar. Taqvo mana bu yerda. Taqvo mana bu yerda, taqvo mana bu yerda. Endi bu yerda nima borligini o'zingiz bilasiz. Va Robbingiz biladi. Odamlar faqat tilingizdagiga, so'zingizga qaraydi. Tashqi ko'rinishingizga, fe'lingizga qarab turib baho beradi, lekin haqiqiy taqvo qayerda bo'ladi? Qalbda bo'ladi. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Anas ibn Malikdan muttafaqun alayh. Sizlardan bittalarda iymoni komil bo'lmaydi, to o'zi uchun yaxshi ko'rgan narsani birodarga ravo ko'rmagunicha. Bolam qo'shnimizning bolasiga ham o'zingga ravo ko'rgan yaxshilikni ravo ko'raver. Qizim, sinfda o'tirganingda yoningdagi dugonangga xuddi o'zingga yaxshi ko'rgan narsani ravo ko'ravergan, qizg'anchiq bo'lmagan. Chunki musulmon shunaqa bo'ladi deb yoshligidan singdirishimiz kerak. Masalul mu'minina fi tawaddihim va tarahumihim va ta'atufihim masalul jasadil wahid. Bu hadis Imom Buxoriy va Muslimdan, Nu'man ibn Bashirdan. Mu'minlarning o'zaro do'stliklari, birodarliklari, rahim qilishlari va bir-biriga mehr ko'rsatishlari xuddi bir jasadga o'xshaydi. Agar jasaddan bitta a'zo og'risa, qolgan a'zolar xotirjam tura olmaydi. Tishingiz og'riydi, ko'z uxlayolmaydi. Biqiningiz sanchaydi, oyog'ingiz huzurlanmaydi. Chunki bitta tana bo'lgandan keyin bitta a'zo og'risa, qolgani ham og'riydi. Bir-birimizga mana shunday bir shafqatli bo'lishimiz kerak va bu narsani farzandlarimizga ta'lim berishligimiz kerak. Chunki qaraylarda agar shunaqa sifat bizda bo'lsa bizga nima bor? Imom Ahmaddan Abu Hurayra roziyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Shuningdek Imom Muslimdan ham Alloh taolo qiyomat kunida aytadi. Aynal mutahabbuna fi jalali Al-yawma uzilluhum fi zilli yawma la zilla illa zilli. Qiyomat kunida hamma qo'rqib, ahvoli nima bo'lishligini bilmay, xavotirda turgan paytida Alloh taolo aytadi: "Men uchun bir-birini yaxshi ko'rganlar qani?" dedi. "Men uchun bir-birini yaxshi ko'rganlar qani? Hech qanday soya bo'lmaydigan bugungi kunda o'zimni soyam bilan soyalantiraman." dedi. Bu ulug' martaba. Bu katta narsa. Demak, bunga olib boradigan yo'l ham oson bo'lmaydi. Agar bolalarimizga yoshligidan shu narsani singdirsak, osonroq bo'ladi ularga mana shu narsaga amal qilishdi. Senga birodar mehri, vafosi, ixlosi bor bo'lgan bitta birodar yoningda turishi Allohning bergan katta marhamatlaridan. Yoningizda bitta birodar bor, mehri bor sizga. Shafqati bor, ixlosi bor, vafosi bor, qalbi sizga nisbatan toza. O'shunaqa oynadanchi bitta bo'lsa hayot zo'r bo'ladi. Bormi shunaqa odamingiz? So'rayman sizdan.
Her kendi sırrınızı işanıp ayta olasınız. Anık bulasınız, satıp koymaydı. Anık bulasınız, sizi taşvişinizi, gamiyizi kıladı. Var mı şuna kadar? Yok da. Nemege yok? Nemege yok? Ya, çünkü özde buna kalmazsınız da. Sizem öşeke muamele kıladı gönmezsiniz de, öşeke için sizge öşeke muamele kıladı gönem yok. Pul izgereşe maşin binesi de kendi kadar. Pul izgereşe maşini alasız, kim o gendik. Özü yüzü mertezi karaptırıp, yani işe ne olur yani bitti bu saçı, öşeke kadar. Bitti, köpbez, bitti. Ondan bağırıp durup, bir hacatınızı sonra gene, hıcalat bulmuşsunuz. Şuna kadar derecede, siz hıcalat bulmuşsunuz mu şu buradarızdan? Demek şu buradar da aldı da, bana şimdi bir manzilatiz var. Sahabaların hayatından bana şu imani biraderlikle birkaç misal var. Karaylar da biz şey, ballar da kalbege biraderliği ruhunu kirgizişliği hakkında ders kılı yapmasa özü, özümüz yere teyişliği narsalar bu. Etibar veriyorsunlar mı? Şimdi biz kaçan ulagi sindir alıyemiz, kaçan örgüt alıyemiz? Özümüzde bosa. Özümüzde bosa. İmam-ı Hakim özünü müstadrakete keltiradı. Muaviyatun Abu Sufyan Raziyallahu anhu, Ayşe anamızga 80 bin dirhem yubardı. Ayşe anamız, bana şu payette roza daradı. Üstüde bir yamalı kimler bilen oturardı. Kolu ki şu pul kelişi bilen, keç keçe kaldırmasından 80 bin dirhem puldu, tarikatı yubardı. Özüge hiç nesi yapamadı. Keç girip iftarlı kıladığın payette, yegen iş nesi yok. Hizmetçi ayol, ana dedi, ve şu puldan az gün yapamadız da. Az yine göç yapıp gelip iftar kılardık dedi. Ha etmezsen de yol gelip bilsem o kadar mıydım dedi. Muhtaçlaki pul tarikatçıda hayrı sahavat kılıçta pulda kançalıkın ehemmiyeti olma gereken. Ular Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in koludan su içken adamlar. Resulullah'da koluda terbiye topken adamlar. Çünkü Resulullah özü hem hiç nese kaldırmasa kaldırmaz ki bir var arada. Biz aşkoyanıyla makvayamız gereği buladır. Vallahi birodarlar, vallahi agar boshqalarni saodatli qilmasak biz o'zimiz hech qachon saodatli bo'lmaymiz. Bir tabib, jarroh aytgan edi, xirurg. Ana shu amaliyot chiroyli bo'lib, jarrohlik operatsiya chiroyli bo'lib, yaxshi natija bilan chiqib, haligi bemor tuzalib, tabassum qilayotganini ko'rsam onu ziyaret kıyken kıyken karındaşları hem yakşı olup kıyken bu karındaşını körüp kursan bu leken körgen paytımda özümü yettinci Osmanlı'da kıskalaman deydi. Çünkü bitti adamı kesali ketti, tırıyı kaldı, yakşı olup kaldı. Bilesin mi? En katta mükafat ana şu korudaki kesalini tuz alıp kıyken ve onu kursan bu leken körüşlük. Çünkü buradalar birimiz ikincimiz müşkülümüzü halksek birimiz ikincimizi kalbiga xursandchilik kirgizsek, bu shunaqa bir qalbimizga saodatni beradiki, o'zimizni problemamizni hal qilsak ham unchalik xursand bo'lmaymiz. Bir shofyor aytib bergan edi. Shaharda chetida kelyapsa mashinasi bilan. Bir ayol bilan bir erkak qo'lida bolasi bilan turibdi. To'xtab, nima xizmat, tinchlikmi desa, bolasi istimasi qirib olib ketgan. Mashina to'xtamayapti. Shaharda chetida, doktorxonaga olib borgani mashinasi yo'q. Mashina to'xtatolmay turishuvdi. Hali shofyor to'xtadi, olib borib qo'ydi. Saharga soat 4 gacha o'sha shifoxonada turdi. Bolani istimasi tushdi, joyiga kelgandan keyin uyab-yab qo'ydi-da, shu odam aytadiki, Allohga qasam deydi. 2 haftagacha aytib bo'lmaydigan darajada o'zimni baxtli his qilib yurdim deydi. Bitta odamga foydam tegdi. Bitti Müslümanın faydam teyidi. İhtimal kıyamette şu amelden ümit kılar bu adam. Çünkü halis kıldı. Bu adamı tanımaydı ya mende. Nargil adam tanımaydı bunu. İhtimal pulunu yem ama yandır. Yani kaytar vaytamız. Müslümanlarda kalbaki kursançılığı kirgizme günümüzce biz özümüz saadatı sıkmıyız. Bu man adamlaki faydamız teyişliği kere. Hiç olmazsa bir canavarlaki bir şefkat kılı faydamız teyirken bulsa demeyi biz yaxshi odammiz. İmam-ı Tabarani özünün kabiri de keltiradi. Umar ibn Hattob raziyallahu anhu 400 dinarını saldı da hizmetçisiga berib Abu Ubaydan uyga olib berdi dedi.
uyda tur ozgina, nima qilarkin ko'rib keldi. Abu Baydan uyga borib turib, Amir al-Mu'minin aytdi, "Mana pulni o'zingizni hojatingizga ishlatar ekansiz" dedi. O'ziga. Abu Bayda roziyallohu anhu, Alloh Umarni rahmat qilsin, dedi-da joriyasini chaqirib turib, "Mana pulni manonchasini palonchiga olib bor. Palonchasini palonchiga olib bor" dedi-da tugatdi qildi. Xizmatchi xalifani oldiga borib qilgan ishini aytdi. Umar ibn Xattob yana shuncha molni tayyorlab qo'ygan edi. "Buni Mo'zimni Jabalga yuborib ber" dedi. Mo'zimni Jabalga yuborib, Amir al-Mu'minin monopolni jo'natdi, "O'zingizni hojatingizga ishlatar ekansiz" dedi. Mo'zimni Jabal xizmatchisini chaqirib, monopolni olib, falonchining uyiga pokuncha, falonchining uyiga pokunchani olib tarqatdi dedi-da o'ziga bir tin qoldirmadi. Hani bir pasta tugadi pul. Xizmatchi kelib xalifaga bo'lgan ishni aytib berdi. Umar ibn Xattob eshitib xursand bo'lib, "Albatta ular bir-biriga o'xshagan birodardirlar" dedi. Yana qaytarib aytaman, bizi quloqlarimizga hozir sig'maydi. Unchalik mastur. Yarim yotsin o'q qolgandir. Qarang, bular hammasini berib yuboryapti. Hammasini. Biz hammasini bermaylik. Qalbimizda shafqat bo'lsin birodarlarimizga. Shuning uchun sahobalar birodarlar bu dunyoni kuch bilan, quvvat bilan fath qilishmadi. Qalblarida odamlarga bo'lgan rahim shafqati bilan, mehri bilan fath qilishdi. Inna Alloha fi aunil abdi ma dama al abdu fi auni akhihi. Bir kishi deyapti, bir banda. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytibdilar, bir banda boshqa bandani yordamida turar ekan, Alloh bu bandani yordamida turadi. Bir birodaringizning mushkilasini hal qilgani chiqdingiz, xolis. Yordamda turibsizmi? Sizni yordamingizda Alloh turadi. Agar kishining qalbida rahmat bo'lsa, agar u odamlarga yordam bermoqchi bo'ladigan bo'lsa, Alloh mana shu kishini o'ziga yordam beradi. Ma zarra Usmana ma fa'ala ba'da al-yawm dedilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Usmonni bugungi qilgan ishidan keyin unga hech narsani zarari tegmaydi dedi. Tabuk g'azotida qilgan xayr ihsoniga. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu davrida musulmonlarga bir qahatchilik yetdi. Qurg'oqchilik bo'ldi, yomg'ir yo'q bo'ldi, ekin tikinlar quridi, chorvalar o'ldi, musulmonlar mashaqqat qiyinchilikda qoldi. Shunda Usmon ibn Affon roziyallohu anhuning karvoni Shomdan kelib qoldi. 1000 ta tuya. Ovqat, turliklari, kiyim-kechaklar Madinaga kirib kelishligi bilan Madina savdogarlari tezda yetib kelib Usmon ibn Affondan ana shu molni hammasini sotib olishligini so'rashdi. Qancha foyda berasizlar? 100 ga 5 foyda beramiz. Yaxshi foyda dedi. Usmon ibn Affon, "Bundan ko'proq beradiganni topdim men" dedi. Haligi savdogarlar, "Vallohi Madinada bizdan ko'proq foyda beradigan odamni bilmaymiz" dedi. Usmon ibn Affon aytdi, "Men 1 dirhamga 700 dirham beradiganni topdim" dedi. So'ngra ushbu oyatni o'qidi. Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin 100 habba wallohu yudha'ifu liman yasha wallohu wasi'un alim. Diqqat qilinglar. Alloh yo'lida mollarini infoq ihson qiladigan kishilarning misoli xuddi har bir boshog'ida 100 tadan doni bo'lgan 7 ta boshog'ini undirib chiqargan bir doni donga o'xshaydi. Bir dona tushadi, don 7 ta boshoq chiqadi, har bitta boshoqda 100 tadan bug'doy bor. Alloh istagan kishilarga bir necha barobar qilib beradi. Alloh fazli karami keng bilguvchidir. Ey savdogarlar, guvoh bo'linglar. Bu karvondagi un, yog', donni hammasi Madina fuqarolariga dedi sadaqa. 1000 ta tuya. Bizni tilda aytganda 1000 ta yuk mashinasi degan. Aqlingiz oladimi?
Yana qaytarib aytamiz, bu sahobalarga Alloh taolo dunyoni fath qilib berdi, qurollariga emas, qalbidagi rahmati uchun. O'ziga yaxshi ko'rgan narsani birovga ravo ko'rgan uchun, qalbida shafqat bor bo'lganligi uchun. Qarang, Usmon ibn Affon juda ham boy badavlat kishi bo'lgan. Mana endi biz ham odamlarga rahmat ko'rsata olsak, Alloh ham bizga rahmat ko'rsatadi. Savdogarlar odamlarni qiyin ahvolidan foydalanib qolishlikka shay turadigan savdogarlar. Eshitib qo'yinglar shu narsani. Usmon ibn Affon necha foizdasa shunday beriladigan holatda foydani ozroq qo'yib bermayapti. Shunday sadaqa qilyapti. Tovar yo'q bo'lsa sirasi ko'tarib qo'yasizlar, ayrimlaringlar. Ha desa monopolist bo'lib qoldi, bitta sizda qoldi. Sirasi ko'tarib qo'yasiz, xolisa shu deydi. Majbur qilmayapman u deydi. Odamlar muhtoj bo'lgan paytda berib qolinglar. Va boshqa yerdan Alloh taolo ko'paytirib berganligini ko'rarsizlar ehtimol. Hech hisobim chiqmayapti odamlar. Zakotni beraman, sadaqani qilaman, shuni rivojlanib ketmayapti tijoratim. Chunki sen farz bo'lgan, vojib bo'lgan ihson sadaqani qilyapsan. Mana u sendan bo'lgan ehsorni o'zingga kerak bo'lib turib beradigan paytda bermaganliging uchun, ehsor qilmaganing uchun senga kelmayapti bu narsa. Mana o'tgan darsimizda eshitdik-ku, 200 dirhamlik kiyimni 400 ga sotib qo'yuvdi. Borib qo'lida ishini borib ma'lumot qilyapti. Ana musulmon savdogar buqa. Ijtimoiy tarbiyada birishimiz kerak bo'lgan birinchi narsa taqvo o'rgatishimiz kerak bolalarga. Ikkinchisi iymoniy birodarlikni o'rgatishimiz kerak. Uchinchisi hozir gaplashayotganimiz odamlarga nisbatan qalbimizda rahmat bo'lsin. Fatima Zahro onamiz otasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan xizmatchi so'radi. Uy ishlarimga yordam beradigan. Payg'ambarimiz nima dedi? Ey qizim, hali musulmonlar orasida faqirlik, kambag'allik turgan paytda bularni qo'yib sizga men xizmatchi sob bera olmayman yuzga dedi. Ya'ni o'zini qizini ham, qolgan musulmonlarni ham bitta odamdek ko'ryapti. Bitta odamdek ko'ryapti. Endi 3 ta balasiga 3 xil muomala qilayotgan ota ham bir insobga kelib qolsa yaxshi bo'ladi. Vallohi ma amana. Vallohi ma amana. Vallohi ma amana. Man bata shab'an va jarahu ja'i ila janibihi va huwa ya'lam. Bu hadis Imom Tabaroniydan Ibn Abbosdan. Allohga qasam iymonli bo'lmadi. Allohga qasam iymonli bo'lmadi. Allohga qasam iymonli bo'lmadi dedi Rasululloh. Kim qo'shnisini ochayotganini bilib turib qornini to'yg'izib uxlagan kishi. Qo'shnisini ochayotganligini bilib turib qornini to'yg'izib uxlagan kishi. Qo'shnisi qishda ko'mir yo'q, muzda uyda yotibdi biladi yoki svetini uzib ketgan biladi, ishiga issiqini yotaveradi. Bolada pulni to'lamagan qandaydir bir xato bo'lgan, svetni uzib qo'ydi, sovuq yotibdi bolalar. Demak, bunoq odamning iymoni yo'q deyapti payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Odamlarga nisbatan qalbimizda rahmat bo'lish kerak ekan. Shafqat bo'lishligi kerak ekan. Endi bu shafqat har bittamizda har xil. Birimizda ko'proq, birimizda ozroq. Mana shu shafqat ko'proq bo'lishligi uchun nima qilishimiz kerak? Qayoqdan mana shu shafqat oziqa oladi? Alloh taologa qanchalar yaqin bo'lsang, birodar, qalbingda rahmat shunchalar ko'p bo'ladi. Demak, qalbimizdagi odamlarga bo'lgan shafqat Allohga bo'lgan aloqamizdan, iymonimizdan quvvat oladi. Albatta, olish odamga yoqadi. Berishchi. Endi faqatgina olib, huzurlanib, berganda qiylanayotgan bo'lsang, bir iymoningni qarab qo'y. Musulmonlar, olgandan ko'ra berib ko'proq mazza qilgan ekan sahobalar davrida. Qarang, Abu Ubaydani qilgan ishini, Oysha onamizni qilgan ishini shunday tarqatib yuboryapti. Ular berib mazza qilgan. Sodiq mo'min qo'lida borini boshqalarga berishligi bilan o'zini saodatli his qiladi. Demak, ijtimoiy tarbiyada farzandlarimizni yo'riyotishimiz kerak bo'lgan uchinchi narsa bu odamlarning qalbiga, odamlarga nisbatan qalbimizda shafqatni tarbiya qilishlik, bor qilishlik. Agar qalbingizdagi iymoningiz qanchalik ekanligini bilmoqchi bo'lsangiz, buni bilishning yo'li odamlarga shafqatlimisiz yo'qmi? Shuni bilinar ekan. Qattiq dilmisiz?
Odamlarga nisbatan shafqat yo'qmi? Demek iymon nochor. Endi masalan ota-onani o'zini bolasiga bo'lgan rahim shafqati tabiiy narsa. Ota-onani farzandiga mehri bo'lishi biz bu mehrda aytmayapmiz. Biz umuman musulmonlarga nisbatan bo'ladigan mehrda aytyapmiz. Ar-rohimuna yarhamuhumur rahman irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. İmam Tirmizi Abu Davud'dan Amr ibn al-As radhiyallahu anhu rivayet qiladi. Rasululloh aytadilar, rahimli insonlar Rahmon ularga rahmat ko'rsatadi. Rahimli insonlarga Rahmon rahim ko'rsatadi, yerdagilarga rahim qilinglar, osmondagi zot sizlarga rahim ko'rsatadi. Allohning rahmi kelishini xohlaymizmi? Bizi hem kalbimizde adamlarga rahmet bo'lsin. Endi zayıf insonga nisbatan qanchalik kalbimizde rahim shafqat bo'lsa, shunchalik savob ko'proq bo'ladi. Masalan, ayolingiz zayıfa, bir mushursiz qaytara olmaydi. So'ksiz indamay turadi. Mana shunga rahim shafqat ko'rsatsangiz, oshingizga ko'rsatgan rahim shafqatdan savobi ko'proq bo'ladi. Yosh bola, yoki qo'lingizdagi ishchi, yoki shogirdingiz rahimdil bo'lsangiz, mana shu haqiqiy bir qalbingizdagi rahmatda borligiga dalil bo'ladi. Kim rahim qilmasa, unga ham rahim qilinmaydi. Kim rahim qilmasa odamlarga, unga ham rahim qilinmaydi. Qo'lingizdagi ishchiga bir kun kech qolib qolsa, qattiq gapirmasdan bo'pti deb qo'ydingizmi? Yoki bir zarar ishi bo'lib qolsa, ertaroq kechlikka do'kondan ruxsat berdingizmi? Agar siz qattiq qo'l bo'lsangiz, mana shu qo'lingizdagi ishchiga yoki shogirdga o'zingizni bolalarga mehribon muloyimsiz u boshqalarga nisbatan qattiq qo'l bo'layotganligingiz iymoningizni nochorligiga dalil bo'ladi. Mo'min kim? Mo'min o'zini bolasiga yumshoq muomala qilgandek boshqalarga ham muomala qila oladigan. Ota-onalar, kelinlaringizga ham xuddi qizlaringizga qilgandek muomala qila olasizlarmi degan savol tabiiy tug'iladi. O'zingiz qizingiz kelganda qanaqa parvon bo'lib ketasiz? Biroq hojat olsa darrov bajarib berasiz, pul desa pul berasiz, olib borib qo'yasiz, olib kelib qo'yasiz. Endi birodi qizi bo'lgan kelinga ham shunaqa rahim shafqat bormi qalbimizda? Ancha-muncha narsaga ulgimasa, ancha-muncha narsani biz aytgandek qilmasa, yumshoqlik bilan qilib muomala qila olyapmizmi qaynona qaynotalar? Xotinlar ham eshitadi endi bu ma'ruzalarni. Shuning uchun qaynonalar ham xuddi o'ziga qizi, o'zining qiziga qilgan muomalasini kelinga qilsa, demak qalbida rahim shafqat borligini belgisi, Alloh ham bularga rahmat ko'rsatadi. Inshaalloh. Yosh oila bor, yosh oila bor, uy yo'q. Ijaraga ustab yuribdi. Ijaraga uy ustab yuribdi. Bir majlisda nonushtada aytib qolishdi, palonchaga uy kerak ekan, yashab turgani desa, shu majlisda odamlar bo'ladi, bitta ikkita uyni sotib qo'ygan. Nevarasiga indamay turaveradi-da. Bitta eshitmaganda turaveradi. Mana shu qalbida rahim shafqat yo'qligini belgisi. 10 yil, 15 yildan keyin ko'chib chiqadi bolang yoki nevarang. Hali o'g'inda tirrancha hali. Meni uyim turibdi, bor yashab turaversin, devora olmaydi. Nimaga deya olmaydi? Alloh bilan aloqasi zo'r emas-da. Agar Alloh bilan aloqasi zo'r bo'lganida qalbida rahim shafqat bo'lar edi. Bor meni uyimda yashab turaversin, puli ham kerak emas. Bir toza tutib o'tirsa bo'ldi shu yerda. Der edi. Mag'firat Alloh tomonidan sizga bilan bizga beriladigan mag'firat amalimizni hajmiga qarab berilmaydi. Niyatimizga qarab beriladi. Fohisha ayol bitta itni sug'orib qo'ygani uchun gunohlari kechirilganligi aqlingizga sig'adimi? Bu gunoh kabira, fohish. Bu fohisha, bu fohishni hunar qilib olgan. Lekin qalbida shafqat bo'lib, bir itni payg'ambarimiz hadislarida chanqaganidan turpoqni yalayotganligini ko'rib, menga o'xshab bu ham chanqab chekilik dedi-da, kovushiganmidi, kalashiganmidi, suvni to'ldirib itni sug'orib qo'ydi suv bilan. Mana shu qilgan ish uchun Alloh gunohlarni kechirib yubordi. Itga rahmat ko'rsatganligi uchun, itga qalbida shafqat bo'lgani uchun. Hayvonga endi bir-birimizga rahim qilmaymizmi? Bolalarimizga o'rgataylik mana shu narsani. Endi bitta ayol payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan bu ham hadis Imom Termiziyda muttafaqun alayhi hadis Umar roziyallohu anhudan. Bitta mishiqni qomab qo'yib, suv ham bermay, ovqat ham bermay qo'yganligi uchun o'lib qoldi. Mana shu ishi tufayli jahannamga haqli bo'ldi bu ayol.
Peygamberimiz aytadilar, "Dahalat imraatun annara fi hirratin rabatatha falam tut'imha. Va lam tad'aha ta'kul min hashashil ard." Bir ayol mishiq tufayli cehennemga kirdi. Mishiq tufayli cehennemga kirdi. Qamab qo'ydi, ovqatdan bermadi, suv ham bermadi, o'zini qo'yib ham yubormadi, tirishligini qilib ketardi bu mishiq. Rahim shafqat ko'rsatmaganligi uchun jahannamga kirdi. Demek farzandlarimizni qalbiga joylashimiz kerak bo'lgan muhim narsa rahim shafqat. Hammaga nisbatan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar, agar amirlaringiz yaxshilaringiz bo'lsa, boylaringiz kechirimli, saxovatli bo'lsa, ishlaringiz o'zaro maslahat bilan bo'lsa, bas sizlar uchun yerning usti yerni ostidan yaxshi. Endi agar yomonlaringiz amirlaringiz bo'lsa, boylaringiz baxil bo'lsa, ishlaringiz ayollaringizning qo'lida bo'lsa, bas sizlar uchun yerning osti yerning ustidan afzal. Farzandlarni ijtimoiy tarbiyasi 3 ta narsani ko'rib chiqdik. Taqvo, birodarlik va shafqat. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum.